Kiprigini tika qilib bo'lmaydi deysiz. Kiprigini tika qilib bo'lmaydi deyishingiz gunoh sizni. Qalampirni qo'lga berib bo'lmaydi deysiz. Qalampirni qo'lga berib bo'lmaydi deyishingiz gunoh. Katta kapalak kelsa, Qur'on o'qiydi deyasiz. Katta kapalakni ko'rib, arvoh kapalakni Qur'on o'qishingiz gunoh. Manu kuni kir yuvib bo'lmaydi, mo'y kuni tirnoq olib bo'lmaydi deysiz. Shuni deyishni o'zi gunoh. Ko'ryapsizmi? Bundan nima bo'lyapti? Bundan shuki, Alloh nima dedi? فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Bilmaysanmi? Bilgandan so'ra deydi. Din bu o'yinchoq emas bu. Din bu qurilish emas. Qurilishda fikr bildirsangiz bo'ladi. Aytadi, bunaqa qil, ustunni orasini katta qil, u qil, bu qil, bu naqshni olib tashladi. Dindan olish ham, dinga qo'shish ham eng katta gunoh kabira. Alloh اليوم أكملت لكم دينكم deb bo'lgan. Man diningni 100% qilib bo'lganman deydi. Siz bilan mandaqangi bilimdonlarni bilimi kerak emas dinga.